Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, kuzatuvchilar. Mana yangi tovarlarimiz keldi. Original корейский заводской tentlarimiz, bu yoqda koronalarimiz, tentlar, karkaslar alohida. O'zbekiston bo'ylab доставка lar mavjud, yig'ishtiriladi, hamma narsasi komplekt. Mana bu yoqda releslari, shu bir tusga tushgan releslari, bu yoqda balonchalari bor, yuradi, yig'ishtiriladi. Bu yoqda tentlari. Koreyadan kelgan, O'zbekistonda ishlamagan, hammasi рабочий holatda. Состояние siga qarab narxlari har xil bo'ladi. Xo'p. Sifatlari zo'r. Tentlar materiali ham issiq sovuqqa chidamli, issiqda kuymaydi, sovuqda yorilmaydi, трещина lar tushib, o'z-o'zidan sifati buzilmaydi. 10, 15, 20 yilgacha xizmat qiladi tentlarimiz. Xudo xohlasa, bemalol корейский заводской tent deb bemalol ko'cha-ko'yda orqasida корейский yozuvlar bo'ladi. Ko'rishinglar, ko'rib qolsanglar, ishlab turganlardan so'rashinglar mumkin. Nomerlarimiz bor, aloqaga chiqaverasizlar. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun ijtimoiy tarmoqda a'zo bo'lib qo'yinglar. Bir kun kerak bo'lib qolishi mumkin. Salomat bo'linglar.